Vazirlar Mahkamasining 562-sonli qaroriga asosan fuqarolarimiz chiroyli davlat raqam belgilarini, ya'ni auksion davlat raqam belgilarini to'g'ridan-to'g'ri xarid qilishlari mumkin. Aka, bu raqamlar chiroyli ekan, hammasi sirli partiya ekan, aka. Haqiqatdan. Ertadan fuqarolar kelib bemalol bularni xarid qilishi mumkin ekanda, demak. Men o'ylayman, birinchi ochirtda 3-7 ga tashlaydi hamma. Sababi hozir eng nima trendda bo'lgan nomerlarimizdan 3-7, bag'am 007 700 ketaveradi. Ertadan xudo xolasa aka, bularni o'sha odamlar talab tashlashadi inshaalloh aka. Bu tugab qolmaydi degan umiddamiz. Yo'q, bu tugamaydi. To'g'ri emasmi? To'g'ri. Demak, ertadan kelib pastda mashinani osmotr qildirganda ro'yxatdan bemalol shu raqamlarni tanlashi mumkin. Albatta. Buni nomerlar haqiqatda go'zal ekan, mana operator bitta ko'rsatib qo'ying 001 ishqozlariga. Ikkita sirli. Voy mashalloh. Auksionda nech pulga chiqardi shu raqam Asfon aka? Agar bu bo'lganda 30-40 milliondan nima ko'radi? 50 dan o'tardi. Gap yo'q, salomat bo'ling. Xullas akalar, kelinglar, shoshilinglar, shu raqamlar sizlarni kutyapti. Aka, salomat bo'ling. Rahmat katta Sizga sizga. rahmat. Vaqtingiz oldi. Rahmat.